Kitob va kelajak. Kitob va kelajak. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Eshittirish taqdimoti bilan studiyada muallif Yayra Abdullayeva. Hayotimiz davomida turli vaziyatlarga duch kelamiz. Ba'zida ehtiyojlarimiz uchun qarz olish holatlari bo'lib turadi. Ayrimlarga bu odatiy holga ham aylangan. To'g'ri, kam miqdorda olingan qarzni tez orada nari borsa bir oyda uzish mumkin albatta. Lekin u ko'p miqdorda bo'lsa-chi? Orzularni ushaltirish uchun yoki katta rejalarni amalga oshirish niyatida qarz olingan bo'lsa va kutilmaganda ishlar natija bermasa, unda qarzdan qanday qutulish mumkin? Qo'ng'iroqlarga javob bermaslik, qarz bergan inson bilan kelishmovchiliklar va hokazo dilxiraliklar yuzaga kelishi turgan gap. Katta biznes boshlash arafasida turgan bir inson ishlarini rivojini o'ylagan holatda qarz oladi. Taxminiy hisob-kitoblar qilib muddat belgilaydi. So'ng tajriba yo boshqa sabablar bilan ko'zlangan ish o'xshamay qoladi. Bunda olingan qarz sarflanib bo'lingan va hech vaqosiz qolgan kishi qarzdan qanday qutulishni o'ylashga ham ojiz qoladi. Lekin boshqalardan yana qarz olib, yana boshqa biznes haqida o'ylaydi. Bu qaror noto'g'ri ekanini tushunguncha qarzga botib ketadi. Demak, endi biznesni emas, fikrlashni va o'zini o'zgartirish kerak ekanligini anglaydi. So'ng barcha qarzlaridan qutulishning oqilona yechimini topadi va jamiyatimizda eng ilg'or va tajribali biznes vakiliga aylanadi. Bu shaxs multimillioner va investor, tajribali biznes murabbiy, 24 xil biznesning egasi, xalqaro ishbilarmon Saidmurod Davlatov edi. U shundan keyin qarzdan qutulishning samarali usuli deb nomlangan kitobini yozdi. Ushbu kitobni o'qib yaxshi taassurotlarga ega bo'lgan xususiy tadbirkor Eldor Siddiqov asar haqidagi fikrlarini shunday bayon etdi. Kitobni nomidan ham bilsak bo'ladiki, bu kitob qarz haqida yozilgan. Ya'ni muallif o'zini hayotida biznes bilan shug'ullanib, katta miqdorda qarzga kirib qolib va bu qarzlardan qanaq qilib chiroyli tarzda chiqib ketganligi haqida tushuntirish bergan. Bu kishi Xalqaro insonni rivojlantirish markazi Samo loyihasi asoschisi, iqtisodiy rivojlanish va psixologiya fanlari doktori, marketing va biznes bo'yicha professor va yana 18 yillik tajribaga ega muvaffaqiyatli tadbirkor hisoblanadilar. Kitobni muallif juda ham chiroyli uslubda yozgan. Kitobni yana ham qiziqarli, ma'noli qilish uchun muvaffaqiyatga erishgan mashhur insonlarning qarz haqidagi so'zlaridan iqtiboslar keltirilgan. Qarz olgan inson qayg'u ham orttiradi. Tasso, qarz oluvchi qarz beruvchiga xizmatkor. Nekrasov, qarzlar hayotni qisqartiradi. Juber. Bu iqtiboslardan tashqari yana muallif dunyo iqtisodiyotiga katta hissa qo'shgan Anton Shekler, Eke Batista, Michael Jackson, Sean Quinn, Donald Trump, Richard Branson kabi mashhur insonlarning hayotidagi voqealar bilan kitobni yanada boyitgan. Kitobning qiziqarli joylari menga ko'p narsani o'rgatgan mening hikoyam mavzusida boshlanadi. 2007-yil muallif Samo nomli insonni rivojlantirish markaziga asos soladi va bu markazda har xil ilm egalarini chaqirib, u insonlarning ilmidan foydalanib, ya'ni u insonlar o'zini ilmini xalqqa namoyon etadi, bilmagan narsalarni xalqqa o'rgatadi va shuni ketidan pul topishni yo'lga qo'yishadi. Bu g'oya o'sha paytda, ya'ni 2007-yilda O'rta Osiyo mamlakatlarida eng zo'r g'oya bo'lib hisoblanadi. Chunki bu narsa hali o'sha paytda O'rta Osiyo mamlakatlariga kirib kelmagan bo'ladi. Bu narsani bo'lsa muallif Yevropa mamlakatlariga borib o'rganib kelgan bo'ladi va bir kuni Saidmurod Davlatov bir biznes treningchini o'zining mamlakatiga taklif qiladi va bu biznes treningchining ilmlaridan foydalanib o'ziga pul ishlamoqchi bo'ladi. U treningchi Saidmurod Davlatovning mamlakatiga keladi va darslarini namoyon etishni boshlaydi va bu darsga kelgan juda ko'pchilik insonlardan o'zini biznesiga investor sifatida foydalanadi. Ya'ni ularning pulini olib o'zini biznesiga tikadi va bu biznesi o'xshamay qolib, bu odam bankrotligini e'lon qiladi va bu mamlakatdan qochib ketib qoladi. U inson qochib ketgandan keyin Saidmurod Davlatovga haqiqiy muammolar boshlanadi. Ya'ni bu insonga pul tikib, investor bo'lgan insonlarning hammasi u odam yo'qolib qolgandan keyin hammasi kelib Saidmurod Davlatovga yopishishni boshlaydi. Ya'ni bu insonni sen bizaga olib kelgansan, sen bizaga tanishtirgansan, endi bizani pullarimizni sen to'lab berasan
deb Saidmurod Davlatovdan pulligini talab qiladi. Saidmurod Davlatov bu kelgan odamlarga savol beradi. Nima, u odamga pul berayotganinglarda mendan so'raganmidinglar deydi. U odamlar yo'q deydi. Agar shu ketgan pullaringlarni ketidan foyda ko'radigan bo'lsanglar, foydalarni bir qismini menga berarmidinglar deydi. U odamlar yana yo'q deydi. Shunda Saidmurod Davlatov ularga, "Nimaga unaqada hozir bu pullarni mendan talab qilyapsizlar?" deydi. Holbuki men ham sizlarga o'xshab jabr deydaman deydi. Ya'ni bu loyihaga, bu insonni loyihalariga Saidmurod Davlatovning o'zi ham 2.350.000 AQSh dollari tikib qo'ygan bo'ladi. Lekin insonlar bu narsani tushunmasdan o'zini pulini talab qilishni boshlaydi. Shu paytlarda Saidmurod Davlatov shaxsiy brendini o'ylab, bu pullarni hammasini o'zi to'lashga qaror qiladi. Bu vaziyatdan keyin muallif juda ham tushkun holatga tushib qoladi. Nima qilishini bilmaydi, og'ir vaziyatga tushgan bo'lib qoladi. Hech kim qarzdor bo'lishni orzu qilmaydi, hech kim omadsiz bo'lishni istamaydi. Lekin omad yo'lida har kim shu ahvolga tushishi mumkin. Biroq bunda chekinmaslik talab etiladi. Eng alam qiladigan joyi bo'lsa, muallifni bu vaziyatga tushganidan keyin o'zi qo'llab-quvvatlagan, o'zi yordam bergan insonlar muallifni kamsitib pulini talab qilishni boshlaydi. Shulardan bittasini misol qiladigan bo'lsak, bitta yigit Qirg'izistondan Almataga kelib Saidmurod Davlatovga shogird tushadi-da, bu insondan ilm o'rganishni boshlaydi. Bu insonni ofisida yurib xizmatlarini qiladi. Hattoki u bolani boshpanasi bo'lmaganda ham bu bolani muallif uy bilan ta'minlab, o'zini uyidan joy berib ilm o'rgatgan bo'ladi. Bu bola ham Saidmurod Davlatovdan so'rab talab qilishni boshlaydi. Bu narsa muallifga juda ham qattiq ta'sir qiladi. Chunki o'zi ishonch bildirib, o'zi qo'llab-quvvatlagan inson bir kun kelib o'ziga qarshi bosh ko'tarayotgan bo'ladi. Shunaqa tushkun kunlarini bittasida muallifning ayoli ko'chada muallifning bir do'sti bilan ko'rishib qoladi va bu do'stiga do'stining ahvoli haqida xabar beradi. Do'sti ayoli orqali do'stiga bir kitob berib yuboradi. Bu kitob Intel kompaniyasining boshqaruvchisi Andrew Grove tomonidan yozilgan kitob bo'ladi. Ya'ni bu kitobda Intel kompaniyasining kichkina xato sababli juda ham katta summada qarzga kirib qolib, ya'ni bankrot yoqasiga kelib qolib va bu vaziyatdan qanaqa qilib chiroyli tarzda chiqib ketishganligi yoritilgan bo'ladi. Bu kitobni o'qib chiqqandan keyin Saidmurod Davlatov o'zida bir kuch to'plab, mana buni haqiqiy muammo desa bo'ladi. Ya'ni u kitobda juda ham katta summa yozilgan bo'ladi. U summa Saidmurod Davlatovning qarzlarini oldida juda ham katta ko'rinadi. Bu narsadan Saidmurod Davlatov ruhlanib, o'ziga shijoat topib, bu vaziyatdan shu kompaniya chiqib ketgan bo'lsa, demak, men ham bu vaziyatdan chiqib ketishim kerak deb, bu vaziyatdan chiqish harakatini qiladi. E'tibor bersangiz, hayotning o'zi bizni mas'uliyatli bo'lishga o'rgatayotgandek bo'ladi. Muallif ko'rgan kechirganlari, boshiga tushgan qiyin vaziyatlarni qalamga olarkan, hamma narsa niyatga bog'liq ekanini ham ta'kidlagan. Bunda qarzdan qutulib, omadli va boy bo'lishga albatta imkoniyat bo'lishini his qildiradi. Afsuski, bunday holatga tushgan juda ko'p insonlar orzularidan voz kechib ortga chekinadilar. Yana suhbatdoshimiz so'zlarini tinglaymiz. Muallif kitobda qarzga kirib ketish sabablarini ham bir qanchasini keltirib o'tgan. Shulardan bittasi, muallif ishlari yaxshi bo'lib yurgan paytida 5-6 ta shahardan o'ziga ofis qilib oladi va bu ofisni arendasi uchun oyiga 54.000 AQSh dollaridan sarflab boradi. Bu qarzlardan qutulaman deb boshqa ishga pul tikadi. Ya'ni bir do'stining taklifiga binoan do'sti bilan mehmonxona biznesiga harakat qilishadi. Ya'ni o'zini bor pulini tikib, yana ko'chadan qarz olib, bir joyi arendaga olib, o'sha binoning remontiga pul sarflab va o'sha joyni mehmonxona sifatida yurg'izishni boshlashadi. Bu ishligi samara bermaydi, ya'ni o'sha biznes yurmaydi. Bu biznes yurmagandan keyin 7-8 oydan keyin bu biznesni to'xtatishga majbur bo'lishadi. Zarar bilan bu biznesni yakunlatishadi. Va muallif bir shogirdining gapiga kirib, sport do'koni bilan ham shug'ullanib ko'rishadi. Ya'ni sport do'koni ochib, u yerda sport anjomlari, sport ozuqalarini sotishadi. Bu biznesni ham rivojlantirib, 5 ta davlatda 36 ta do'kon ochishadi va bu biznes ham samarali rivojlanmagandan keyin 493.000 AQSh dollari bilan o'tdan ham zarar bilan chiqadi. Muallifning o'xshamagan bizneslaridan bittasi bu tojikistonlik bir do'sti bo'ladi. Bu do'sti 20 yillik tajribaga ega bulg'or qalampir yetishtiruvchi bo'ladi. Shu do'sti bilan ham muallif biznes qilib, bu yoqqa ham juda katta sarmoyalar kiritadi va bu biznesligi ham muvaffaqiyatsiz yakunlanadi. Qarzni to'lolmay yoki to'lashni istamay qarz bergan insondan qochib yurganlar ham uchrab turadi. Bu holat tajriba va bilim yetishmasligi tufayli yuz beradi, deydi muallif.
Bunday kishilarni insof va diyonat tushunchalaridan yiroqligini ham ko'rish mumkin. Zero qarzdorlik ro'zg'ordan barakani o'chiradi. Ishning orqaga ketishiga va boshqa ko'ngilsizliklar, halovatsizliklarga sabab bo'ladi. Niyat va maqsadni to'g'ri qo'yib, qarzdan qutulishni ahd qilgan inson albatta qarzidan xalos bo'ladi, deydi muallif. Muallif mana shunaqa bir qancha bizneslar qilib, bu bizneslari omadsiz yakunlangandan keyin, qarzlari ustiga qarz qo'shilgandan keyin muallif tushunib yetadiki, oxirida bu holatga tushishini asosiy sababi o'zini fikrlashida ekanligini tushunib yetadi va birinchi o'rinda o'zini fikrlashini o'zgartirishni harakatiga tushadi. Bu fikrlashni o'zgartirgandan keyin birinchi qiladigan ishi ko'chadan qarz olishni to'xtatadi. Ya'ni qat'iyan ko'chadan qarz olmaydi umuman va o'zini ruhiy holatini ham poklashga tushadi. Ya'ni ruhiy holatini qanaqa poklaydiki, qalbini, ya'ni birinchi o'rinda o'ziga niyat qilib oladiki, har bitta qarzdordan albatta qarzimni beraman deb niyat qiladi, ibodat qilishni boshlaydi. Ruhiy holatini poklab olgandan keyin muallif qarzdan qutulishi amaliy yo'llariga o'tadi. Bu amaliy yo'llarini juda ham chiroyli uslubda reja qilib tuzib chiqadi. Ya'ni bu rejasiga binoan bitta jadval tuzadi-da, bu jadvalga har bir qarzdorni nomlarini yozib chiqadi va nomlarini oldiga qarz miqdorini yozib chiqadi va ularga oyma-oy beradigan summani yozib chiqadi. Bu jadval kitobda o'zi ko'rsatilgan qanaqa qilib jadval tuzilishi. Ya'ni har bitta qarzdorga oyma-oy pul bergandan keyin albatta Saidmurod Davlatovga bo'layotgan bosimlar kamayadi. To'g'ri, bu holatda katta qarz berganlar Saidmurod Davlatovga baribir bosim o'tkazishni to'xtatmaydi. Men senga masalan 100 ming dollar qarz berganman, lekin sen menga 100 dollar beryapsan. Bu ketishda mendan qarzingni 10 yil, 15 yil uzasanmi deb shikoyat qiladi. Shunaqa holatda Saidmurod Davlatov qo'lidagi jadvalini ko'rsatadi. Mana men sendan qarzim bor, to'g'ri, lekin men seni qarzingni o'g'irlab ketish niyatim yo'q. Men seni qarzimdan albatta qutulaman, faqat ozgina sabr qilgin deb to'g'ri tushuntiradi. Lekin agar mana shunaqa holatlarda qarzini to'g'ri tushunmaydigan insonlarga bo'lsa, o'zini xodimlariga, moliyaviy xodimiga, rahbar xodimiga vazifa yuklatib, ya'ni har bitta qarzdorga telefon qilasizlar-da, har oyda vaziyat tushuntirib, mana bu oyda menimcha pul beramiz deb vaziyatni yumshatib turishni yo'lga qo'yadi. Shunaqa qilib ro'yxatga binoan oyma-oy berayotgan summasini doimiy tarzda berib boradi va kichik miqdordagi qarzi yopilgandan keyin o'sha kichik miqdordagi qarziga berayotgan to'lovni u katta miqdordagi berishni yo'lga qo'yadi. Shunaqa qilib ro'yxatini sezilarli darajada kamaytirib tashlaydi. Bu qarzdan qutulishni tuzgan jadvalini Saidmurod Davlatov o'zining qarzlaringiz ko'z o'ngida eriydi deb nomlangan jadval qilib olgan bo'ladi. Kitobda o'zingizlar ko'rishingiz mumkin qanaqa bo'lishini. Muallif kitobda yana bir qancha mavzularni yoritib o'tgan. Bular muammoli qarzdorlar bilan qanaqa muomala qilish va bankdan kredit olayotganda nimalarga ahamiyat berish kerakligi yozilgan va bankning ishonchini qanaqa qozonish kerakligi yozilgan. İlk biznes boshlagan odamlarga shu biznesda qanaqa yo'l yo'riq qilishligi va yana bir qancha mavzular yoritib o'tilgan. Kitobni o'qir ekansiz, muallifning ko'rgan kechirganlari ko'z oldingizdan o'ta boshlaydi. Katta miqdordagi qarzlardan qutulib, bugungi kunda taniqli va yirik biznes vakiliga aylangan shaxsning hayotiy tajribasi endigina biznes boshlash arafasida turgan yoshlar uchun yaxshi motivatsiya, o'ziga ishonch bera oladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Muallif shunday yozadi: pul nima o'zi? Pul bu yoki qarz, yoki sizning ideal ishchingiz. Bu tanganing ikki tarafidek gap. Bilim va mahorat pulni nuqsonsiz ishchiga aylantirishi mumkin. Demak, bu imkoniyatdan to'g'ri va samarali foydalanish uchun tajribali insonlarning tavsiyalari qo'l keladi. Muhtaram tinglovchilar, eslatib o'tamiz, bugungi eshittirishda tajribali biznes murabbiy Saidmurod Davlatovning Qarzdan qutulishning samarali usuli nomli kitobi haqida so'z yuritdik. Kitob haqida fikr-mulohazalari bilan ishtirok etgan suhbatdoshimiz, xususiy tadbirkor Eldor Siddiqovga minnatdorlik bildirib, eshittirishimizni yakunlaymiz. Yaxshi asarlar sizni yaxshi manzillarga yetaklasin. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kitob va kelajak. Kitob va kelajak.